Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan 7-sinf O'zbekiston tarixi darsining 19-mavzusi Muhammad Xorazmshohning mamlakat mudofaasiga oid tadbirlari va uning oqibatlari bilan tanishamiz. 1218-yildagi Chingizxonga nisbatan hurmatsizlikdan so'ng Chingizxon Moronni nahrga yurishga jiddiy tayyorgarlik ko'ra boshladi va o'z qo'shinlarini Moron nahrini egallashga shay holatiga keltirdi. Urush bo'lishi muqarrar bo'ldi. Xuddi shunday vaqtda Muhammad Xorazmshoh o'z mamlakatini mudofaa qilishga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Ushbu tayyorgarliklar va maslahatlashuvlar davrida Jaloliddin Manguberdi va Temur Malik kabi sarkardalar qo'shinni Sirdaryo bo'yiga jamlash va dushmanga bir varagaga zarba berish haqida takliflar berdi. Ammo Muhammad Xorazmshoh buni ma'qullamadi. Sabab u yig'ilgan qo'shin meni taxtdan ag'daradi degan xavf bor edi va qo'shinni har bir shahar o'z hududini mudofaa qilishga safarbar qildi. Chingizxon dastlabki hujumni 1219-yil kuzida O'tror qamaliga safarbar qildi. O'tror mudofaasida esa G'oyirxon, ya'ni qal'a hukmdori va sarkarda Qoracha hojiblar xizmat qilayotgan edi. Ular qariyb 5 oy davomida O'tror qamalini amalga oshirishdi. Shu og'ir vaziyatda Qoracha hojib mo'g'ullarga taslim bo'ldi. Ammo Chingizxon o'z egasiga sodiq bo'lmaganlar bizga ham sodiq bo'lmaydi degan shior ostida Qoracha hojibning askarlarini qatl ettirdi. G'oyirxon 1218-yil voqeada o'zini aybdor his qilib, yana bir oy shahar qal'asini mudofaa qildi. Afsuski, jangda yengildi va Samarqandda u qiynab o'ldirildi. Keyingi yurish bu Buxoro amalga oshirildi. 1220-yil fevralda, ya'ni 16-fevralda Buxoroga hujum qilindi. Buxoro talon-taroj qilib, yoqib yuborildi. 12 kun jangda shahar taslim bo'ldi va shahar kultepaga aylandi. Juda ko'plab ilm-ma'rifat egalari, ulamolar, shayxlar mo'g'ul jangchiga xizmatkor qilib berildi. Juda ko'plab asar, qo'lyozmalar, muqaddas kitoblar barchasi yoqib yuborildi. Xazinalar esa mo'g'ullar tomonidan talon-taroj qilindi. Aynan 1220-yil mart oyida mo'g'ullarning keyingi hujumi Samarqand sari bo'ldi va Chingizxon aynan ushbu shaharni egallashi shahar atrofidagi Ko'ksaroy qasridan turib boshqarib turdi va 3 kun shiddatli jangdan so'ng Samarqand egallandi va bu shahar ham yoqib yuborildi. Ammo aynan xuddi shu vaqtda Samarqand egallashda Chingizxon bir ayyorini yo'l tutdi. Ya'ni qo'shinda xizmat qilgan 30 minglik qang'ili qo'shinni omon qoldirishini va'da berib, ularni taslim bo'lishga majbur qildi va shu orqali jangda g'alaba qozonishga erishdi. Va buyuk sarkardardan aynan mo'g'ullar mudofaasiga qarshi kurash Xo'jand atrofida ham bo'ldi. Ya'ni Sirdaryo ikkiga bo'lingan joyda joylashgan Xo'jand shahri hokimi Temur Malik mo'g'ullarga qarshi qariyb 1 oy davomida kurash olib bordi. Ammo kuchlar teng emas edi. Temur Malik har qanday tadbirlar amalga oshirmasin, baribir yengilishga majbur bo'ldi. Ammo Temur Malik Xo'janddan chekinib, Xorazm davlatining Xorazmshohlar davlatining boshqa shaharlarda va markaz poytaxtda mudofaaga xizmat qildi. Mo'g'ullar Sirdaryo havzasi, Zarafshon, Qashqadaryo va hoza Amudaryoning o'rta oqimidagi barcha shaharlarni birin-ketin egalladi va barchasini vayronaga aylantirdi. Va Chingizxon 1221-yil boshida barcha harbiy kuchlarini mamlakat poytaxti Urganchga yo'naltirdi. Va aynan ushbu hududni egallash uchun qariyb 7 oy jangni amalga oshirdi. Aynan Urganch mudofaasida o'sha zamonasining buyuk allomasi Najmiddin Kubro ham qatnashdi. 76 yoshli bu alloma, asl ismi Ahmad ibn Umar Xivaqiy bo'lib, u ham o'z shogirdlari bilan, do'st va birodarlari bilan yo vatan, yo sharofatli o'lim shiori ostida mo'g'ullarga qarshi kurashdi. Afsuski, dushmanning qo'li baland keldi va Urganch shahri tez orada egallandi va shahar suvga bostirib yuborildi. Chingizxon aynan Najmiddin Kubroni hurmat-izzat qilgan holda uni shaharni tark etishni so'radi. Afsuski, Najmiddin Kubro shu tuproqda tug'ilibmiz, shu tuproqda o'lamiz deb xitob qildi. Bu esa Najmiddin Kubro o'limining oxirigacha ushbu shahar mudofaasida xizmat qildi. Urganch shahri ham talon-taroj qilingandan so'ng bu yerdagi aholi 24 nafardan mo'g'ul jangchiga bo'lib berildi. Ana shunday qilib mo'g'ullar Moron nahri mintaqasini tez orada, qariyb 3 yilda qolmagan muddat oralig'ida shaharni zabt etdi va
egallab olishdi. Qisqacha ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.